Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar va albatta bizni tomosha qilib borayotgan aziz tomoshabinlar. Mana ko'rib turganingiz Shahristonda bo'lgan, Shahriston rayonida. Biz mana shu ishlarimizni ko'rsatib boramiz. Mana bu yerda darvozaxonamiz ham bor. Aziz tomoshabinlar, bugungi kundagi narx-navolarni ham aytib o'tamiz. Bu общий hamma materiali ichida 120 so'mdan qilib berganmiz mana shu ishimizni. Mana bu navesimizdagi aziz tomoshabinlar, bu tarafda koridorimiz bor. Общий materiali ichida 120 so'mdan. Uyimiz oldi qismiga o'tadigan bo'lsak, uy egasi mana shu figurani tanlaganlar, mana shuni qilib berdik. Mana bu yerda slif tushirilgan. Aziz tomoshabinlar, kanalimizga yangi mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kimga mana shu tunka fon sohasi bo'yicha ustalar kerak bo'lsa, ekraningizda telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz. Shu telefon raqamlari orqali bog'lanishingiz mumkin. Sog' va salomat bo'ling.